بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حق سبحانه وتعالى حمد پیغمبر عليه الصلاة والسلام صلاة السلام لر بوسن وزاتنين صحابة لردن حق تعالى عزر عزب وغن بوسن قيامتك قدر ولرغ حق يولد إرغشكن İslam ümmetige Allah'ın necatı, nusratı ve rahmeti bulsun. Bugünkü sohbetimiz biraz tarif, tarifatlar doğrusu da yaklaşamız. Yani betefsil tarifatlarını bahs kılıçlik, mübahasa kılıçlik maksadı yok. Lekin yeterli manada İslam ümmetinin içi de buluyetken bazı Uzbek segmentidagi, ya'ni Uzbek musulmonlari ichida bo'layotgan ba'zi odamlarning ixtiloflariga barham berarlik qadar ba'zi gaplarni gaplashamiz. Mavzu bid'at haqida. Bid'at to'g'risida xossatan mana hozirgi oy muborak oylardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning tug'ilgan oylari inshaalloh mana Maulid ma'nosida bizni yurtlarda, boshqa mamlakatlarda, dunyoning musulmon o'lkalarining deyarli barchasida Maulid qandili, Maulid bayrami sifatida odamlar urf, odat sifatida nishonlashyapti. Nishonlash qaysi ma'noda? Sigrat o'qilyapti, Qur'on tilovatlari, salovatlar, xatm Qur'onlar, turli hodisalar, turli voqealar bo'lyapti. Shu bilan birga dunyoning barcha mamlakatlarida e'tiborli ulamolarga aynan Maulid bid'atmi yoki bid'ati sayyi'ami yoki bid'ati hasanami degan ma'noda savollar bo'lyapti. Faqat bizni o'zbek musulmonlarimiz doirasida emas bu gap, butun dunyoda barcha, hatto arablarni ichida ham bunga o'xshagan mavzularda savollar bo'lyapti. E'tibor qaratsak, e'tiborli ulamolar islom ummatiga yetarli ma'noda xizmat qilgan odamlar, marji sifatida murojaat qiladigan shaxslar keng fikrlarni aytishyapti. Biz ham o'shalarning fikri tarafda ekanligimizdan xursandmiz. Lekin bizning doiramizda ham shu bid'at to'g'risidagi tushunchalarni o'zlari xohlagan tarzda, o'zlarining shaxsiy fe'l atvorlaridan kelib chiqqan shaklda ta'rif qilib atrofidagi odamlarga Fir'avn sehrgarlarining qo'lidagi hassasini ilonga aylantirib ko'zlarini bo'yaganini singari bo'yayotganlar bor. Bularning ba'zi iqtiboslarini, ba'zi postlarini bizga jo'natishyapti. Bunga nima deysiz degan ma'noda. Shunga al-qawlul fasil chiroyli ma'noda qisqaroq bo'lsa-da bu bahsni biroz yuritishlikni xohladik. Bid'at tushunchasini gaplashamiz. Islom shariatida bid'at tushunchasi bormi? Bor. Islom lug'atida, arab istilohida bid'at tushunchasi ilk ma'noda yomonlikni, ya'ni mazmum ma'noni ifoda qilmaydi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo o'zining sifatlaridan birini badi' degan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بديع السماوات والأرض degan samovat u yerlarni yaratuvchisi. Badi yaratuv ma'nosini ham berish bilan birga asli xalq yaratishlik. Xalaqal arda va samovat va xalaqal lakum ma fil ardi jami'a. Sizlar uchun yer yuzidagi hamma narsani yaratgan zot deb xalaqa kalimasi ishlatiladi. Badi kalimasi, badi'a, bada'a kalimasi
bu ham xaloqa kalimasining ma'nosini berishdan tashqari yaratishlikda o'zidan oldin birorta o'rnak misoli bo'lmagan narsani yaratsa badi deyiladi. Badi'us samawati val ard degani yer va osmonni hech qanday ko'chiriksiz, ko'chirmasdan yangitdan yaratgan. Misoli yo'q. Yer va osmonning oldin qandaydir yaratilgan rejasi yo'q. O'sha rejani ko'rib, undan ko'rib yaratmagan. Alloh taolo yangitdan yaratgan. Ya'ni bemisol yaratgan degan ma'noni beradi. Badi' bemisol degani lug'atda e'tibor berib turamiz. Agar lug'at ma'nosini yaxshi anglasak, badi' kalimasining, bid'at kalimasining istilohida tushunishimiz oson bo'ladi. Bugungi kunda bu kalimaning lug'at ma'nosini tushunmagan odamlarni aldashyapti. Yolg'on gapirishyapti ularni o'zlarining fikrlariga, dunyoqarashlariga moyil qilishlik uchun xilo ishlatishyapti. Fir'avnning sehrgarlarining ishini qilishyapti. Bir paytlar eshit chiqqan paytida eshit bizning birodarlarimiz, bu eshit ham namoz o'qiydi, ular bizning birodarlarimiz degan ba'zi bir binomuslar o'sha qilgan jinoyatlariga hali tavba qilmasdan turib, buni aynan o'sha fikr bilan bid'at kalimasini musulmonlar orasida ixtilofga, musulmonlar orasida o'zaro bir-birlariga adovat solishga nisbatan ishlatishyapti. Shularni xom tarashishadi. Ularning bu fikrlari xuddi eshit chiqib, ma'lum bir muddatdan keyin asl basharasi fosh bo'lgani singari, ularning bu fikrlari ham inshaalloh o'sha fosh bo'lishiga qo'limizdan kelgan xizmatni qilishimiz kerak. Bid'at kalimasi demak lug'atda yangilik degani. Yangilik degani, ya'ni yana qaytadan aytamiz, avvali bo'lmagan yangilik. Avvali bo'lmagan bu ish yangi paydo qilingan. Qur'onda boshqa bir oyat ham bor. Varohbaniyata ibtada'uha. Bani Isroil yoki nasroniylar to'g'risida Alloh subhanahu va taolo oyat kalimada ular oldin bo'lmagan ibodatlarni yangitdan to'qib olishdi. Rahbonilik, ya'ni uylanmaslikni deyishdi nasroniylar. Bola chaqa qilmaslik bu taqvo deyishdi. Hatto yuvmaslikni dunyodan yuz o'girishlik, zohidlik sifatida ta'riflashdi. Shuni Alloh taolo tanqid qiladi. Bunaqa ibodat yo'q edi, ular to'qib olishdi, yangitdan qilishdi. Hech bitta ummatning tarixida uylanmaslikni ibodat sifatida qabul qilmagan. Bular to'qib oldi degan ma'noda ularni ta'rifladi. Demak, bada' kalimasi avvalda bo'lmagan narsaga lug'at e'tiborida ishlatilar ekan. Bir yoki ikkita ta'rif keltiraman. Bu keltirilgan ta'riflarimiz 6-asrlarda dunyoga kelgan. Adashmasam 527-yilda dunyoga kelgan va 660-sanada dunyodan vafot etib ketgan Izzuddin Abdusalam rahimahullohni ta'riflari bilan va nasib bo'lsa Ibn Hajar Salonining ta'riflari bilan istilohiga to'xtamiz. Avvalo mana bu ta'riflarni biroz tushuntiray. Ko'pchilik bilsa kerak, bilmaganiga yangilik. Ya'ni Izzuddin ibn Abdussalam o'z davrida Sultonul ulamo nomini qo'lga kiritgan, ya'ni ulamolarning sultoni, amiri, podshohi bo'lgan. Fiqhda, hadisda, usulda, boshqa shar'iy ilmlarda, qavoidlarda peshqadam bo'lgan. U kishining oldiga tushadigan zot o'z zamonasida bo'lmagan. Zohir Bibarsga o'xshagan, Qutuzga o'xshagan xalifalarni, amirlarni bu Mo'g'ul tatarlarga va salbchilarga qarshi jihodda targ'ib qilgan, o'zi qilich bilan o'shalarga qarshi millat uchun, vatan uchun, yurt uchun himoyaga jihodga chiqqan odam bo'lgan. Va Imom Zahabiy bu A'lomun Nubaloni yozgan, Siyara A'lomun Nubaloni yozgan zot
tarix borasida islom tarixini yozgan va shaxslar, rijollar to'g'risida eng e'tiborli zotlardan. Shu kishi Izzuddin ibn Abdussalom haqlarida aytadilarki, Izzuddin ibn Abdussalom zamonasining eng zohid, taqvodor, faqih muhaddislaridan bo'lgan va biroz pasayib qolyapti. Demak, Imom Zahabiy Izzuddin ibn Abdussalom haqlarida balag'a rutbatal ijtihad degan. Wantahat ilayhi riyasatil mazhab. U kishi Shofiiy mazhabining allomalaridan, Shofiiy mazhabining riyosati nihoyasi shu bilan tugaydi degan. Ya'ni juda kuchli ulamolardan bugungi kundagi o'zini nomini berkitib olib yoki yuzini ko'rsatsa-da aqidasini berkitib, buzuq aqidalarni musulmonlar orasida tarqatishga urinayotgan, shar'iy istilohdan ko'ra ko'proq shaxsiy tushunchasini tarqatayotgan, yuzi qora, mana Shoshiyga o'xshagan, Abdul Mo'minga o'xshagan turli xil aqidasi buzuq ummat ichidagi viruslarning milliontasini bir qilsa, Izzuddin ibn Abdussalomning tirnog'iga arzimaydi. Nima uchun men buni misol keltiryapman? Chunki ular bugungi kunda islom ummatining ichida bid'at mafhumini xavorijiy tushuncha bilan singdirayotganligiga raddiya sifatida aytayapman buni. Bildik, Izzuddin ibn Abdussalom hazil odam emas. Rutbatul ijtihodga yetishgan odam, ijtihod mujtahid odamlardan. Sultonul ulamo, hadis ilmida, tafsir ilmida adab, tasavvuf, qavoyid, usul ilmida eng peshqadam zotlar. Shu kishi bid'at to'g'risida nima deyapti? Bugun e'tibor bersangiz, bu ham hasana bid'at shakllida, bid'atni hasanasi bormi deb masxaromuz gaplarini gapirayotganlarga biz tarixdan ijtihod martabasidagi zotlarning iqtiboslaridan misol keltiramiz. U kishining Qawaidul Ahkom fi Masalihil Anam degan kitoblari bor. Aytadilarki, al-bid'atu fi'lun lam yu'had fi asri Rasulillahi sallallohu alayhi va alihi va sallam. Wa hiya munqasimatun ila bid'atin wajiba va bid'atin muharrama va bid'atin manduba va bid'atin makruha va bid'atin mubaha. Bid'ati hasana ekanda deb ustidan kulib kalaka qilayotgan, beodoblik qilayotgan ba'zi bir odamlarga Izzuddin ibn Abdussalomning Ahkom nomli kitoblaridan Qavoidul Ahkomdan dalil, matn nas keltiryapmiz. Agar bular Qavoidul Ahkomning musannifi bo'lgan Izzuddin ibn Abdussalomga qarshi bu gaplarini rad qiladigan bo'lsalar, qo'llaridagi hassalarini tashlasinlar. Musa alayhissalotu vassalomning hassalariga qarshi Fir'avnning sehrgarlari tashagan hassalarini sizlar ham tashlanglar qani. Sizlarning shaxsiy tushunchanglarga islom ummati muhtoj emas. Ilmiy haqiqatga ilmiy asosda javob beringlar. Qavoidul ahkomda nima deyaptilar? Bid'at shunday bir fe'lki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam asrlarida unga odatlanmagan, uni kuzatilmagan, payg'ambar alayhi salom davrlarida qilinmagan ish, keyinchalik yangitdan paydo bo'lgan ishga lug'atda bid'at deyiladi. Va deyaptilar, bid'at munqasimatun ila taqsimlanadi. Bid'at nimaga? Bid'atin vojiba. Vojib bid'atga taqsimlanadi. Shunday bid'atlar bor, vojib, uni qilish kerak. Ummat qilmasa gunohkor bo'ladi. Va bid'atin muharrama, harom bid'atlar bor, uni qilsa gunohkor bo'ladi.
bu günahkar buluştan taşkarı şunda bid'atlar var, onu kılsa küfürge, dinden çıkıp geçişlikke sabab olurken bid'atlar ham var. Keyingisi bid'atı mandube, mandub, adab bolgen, müstahab bolgen bid'atlar var. Bid'at makruhalar var, makruh karahiyeti var bid'atlar var ve mubah bid'atlar var deyip beşge böldüler. Endi bid'atını hasanası var mı deyip külüyetkenler demek bizden külüşmeyip diyeken tarihimizde yıldız sıfatı da közge kuringen zatlarının bana bu tariflerden ham külüyetken ekeller. Şunun için kur Kur'an'a, uşuna kanki havarış düşüncesindeki ümmetinin içige fakat ve fakat ığva tarqatıp milletini, halkını tamamıyla özünün yaşayetken regionida isyankar kılıp tırbiyeleşke urniyetkenlerinin hile nayrengige aldanmaslik gerek. Aldaniyetkenler bana bu tarifini bilip koyun. Bid'at ha taksimlenedi. Taksimlenmeydi degenlerem var. Biz onu hiç inkar kılıyetkenimiz yok. Şu cöyde yine bir narsanı isletip gitey. Mevlut kılmegellerini sizler bid'atçı deyip yani havariç deyip ayble yapsılar degen adamlarının gepleri nisbi gepler. Asıl ziddi. Bu gep aks. Hiç kaçan bid'at deyip bu mevlut kılıyetken adamlar indemegen adamlarga sen mevlut kılmesen günahkar bolasan demeydi. Degenler hata kıladı. Hata gapu. Lekin 100% nisbatda hisoblasak 80-90% mavlud qilayotgan insonlarni bid'atchi deb ixtilof qilayotganlar shu yuzi qoralar. Xavorij tushunchasini ustiga ahli sunnaning tonini kiydirib odamlarni aldayotganlar. Ha, bid'at aslida qobir qilgan ishning hammasi o'sha qilgan ish undan keyin hech bitta ish qo'shib bo'lmaydi degan odam xato qiladi. Qancha-qancha ishlar bor, qancha-qancha amallar bor, u amallar sahobalar davrida bo'lmagan. Qur'oni Karimni raqamlash sahobalar davrida bo'lmagan. Qur'oni Karimning tarqimi bu odatiy dinga aloqasiz narsalardan hisoblanmaydi. Qur'oni Karimni mushafni qorining orqasida, taroveh namozlarida qorining orqa tomonida mushafni ko'tarib o'tirib qiroatga quloq solishlik o'sha bugungi kunda mavludi shariflarda mashalloh qotib qolyapmiz. Demak, o'sha mavlid marosimlarini bid'at deyatganlar qorining orqasida mushafni ushlab turib kuzatib turishlikni joiz deganlar aksarlari. Hanafilarda joiz emas, chunki namozda ta'lim namozni buzadi. Lekin mushafni ko'tarib turishlikni joiz deydi ba'zilar. Nima qildi deydi? Ha, mushafni ko'tarib turishlik aynan bid'at amallardan. Sahobalar davrida bo'lmagan bu ish. Shuning uchun bid'atni taqsimi borligini bugungi kunda, bugungi asrda biz gapirayotganimiz yo'q. Bid'atning taqsimoti borligiga bu ummatning tarixida juda katta karvon, ulamolar karvoni bor, ular shu gapni gapirishgan. Ayziddin ibn Abdissalom, demak, Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anom kitoblarida aytibdilar. Bid'at taqsimlanadi. Vojib bid'atga, harom bid'atga, mandub, makruh va muboh bid'atga taqsimlanadi. Va aytibdilarki, bu bid'atlarning vojib, mandub, muboh, makruh, harom ekanligini ajratib olishlikni yo'li qatta. Qana qilib uni qilamiz desa, biz buni shariat qoidalariga solib ko'rishimiz kerak. Agar biz paydo bo'lgan yangi amallarni shariat qoidasiga solib ko'rganimizda, agar vojib bo'lgan qoidalarga dohil bo'lsa bu bid'at, demak u bid'at vojib bid'at hisoblanadi. Harom ishlarga dohil bo'lsa u bid'at harom hisoblanadi. Mandub bo'lsa mandubga, makruh bo'lsa makruhga hisob bo'ladi, deyaptilar. Ha.
Bu Izzuddin ibn Abdussalomga o'xshagan zotlar bunga o'xshagan taqsimotni o'zlarining rastalaridan, o'zlarining peshtoqlaridan olib chiqib sotayotgan odamlar emas. Yuqorida aytdik, Zahabiyga o'xshagan zotlar bularning ta'rifini, tazkiyasini keltirgan. Bular qayerdan olgan bu gaplarini desa, Imom Muslimda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadis sharif bor. U kishi aytadilarki, "Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha va ajru man amila biha ba'dahu." Kim bir yaxshi sunnatni odat qilsa islomda, kim islomda bir yaxshi odatni joriy qilsa, unga amal qilganlarning ajri undan keyin ham yetib borib turadi. Hadisning turuqlari ko'p ekan, ba'zilarida uning berilgan ajri kamaytirilmaydi. Masalan, men bir odatni joriy qilsam, u odat islomning shar'iy qoidalariga joriy bo'lsa, bu odatga boshqalar amal qilsa, o'sha boshqalarning qilgan amallaridan menga ajr kelib turadi. Ularning amallari kamaytirilmaydi. Mana shu hadis sunnatan hasanatan deyaptilar. Hadisning davomida sunnatan sayyiatan degan gap ham bor. Man sanna odat qilsa. Odat qilsa, odat yo'q edi oldin, bir odatni yangitdan qilyapti islomda. Deydi bu hadisi sharifdan olishadi. Yana undan tashqari bid'atni faqat mazmum bid'at, yomon bid'at, harom bid'at deyatganlarga Hazrati Umar radhiyallohu anhuning taroveh namozini bitta imomning orqasida jamoat bo'lib o'qishlariga ni'ma hadihil bid'atu deganlari dalil deydi bular. Bu ulamolarimiz shundan keltiradilar. Umar sahobai ikromlarning peshvolaridan, ummatning afzal insonlarining ikkinchi safida turadigan odam radhiyallohu anhu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam alaykum bi sunnati va sunnati xulafai roshidin al mahdiyin deganlar. Mening sunnatimni xulafai roshidin al mahdini bo'lgan sahobalarimning sunnatini mahkam tutinglar deganlar. Xulafai roshidinlarning ikkinchisi ni'ma hadihil bid'a deganlar. Yoki ni'mal bid'atu hadihi deganlar. Na qadar go'zal bid'at bo'ldi. Xo'p, Hazrati Umar o'sha tarovihni jamoat bo'lib bitta imomning orqasida jamoat sifatida o'qishligini bid'at deyaptilar. Mana bu beyus kimligi noma'lum bo'lgan, faqat va faqat musulmonlarga zarar, musulmonlarning xatosini topib olamga jar solib yurgan Abdurrohim Shoshi nima deyapti? Ha, taravih 3 kun jamoat bo'lib o'qilgan, u bid'at emas edi deyapti. Ilmiy saviyasi shar'iy nuqtai nazardan ilmning eshigiga yaqin kelmaganligiga dalil shu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hammani to'plab bitta jamoat qilib namoz o'qishlikka targ'ib qilmaganlar. Hattoki ulamolar o'rtasida o'sha 3 kunlik jamoatni ba'zilar faqat tahajjud namozi deb ham ixtirof qilishgan. Hazrati Umarning bid'at sifatida joriy qilgan amallari Masjid-i Nabaviyda Ramazon-i Sharifda bir kishi alohida namoz o'qiyotgan, bir kishi Qur'on tilovat qilayotgan, bir kishi Allohni zikr qilayotgan, bir kishi salovat aytayotgan jamoatni yagona imomning orqasiga jamladilar. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida yo'q edi. Mana shu yagona imomning orqasiga jamlaganlari bid'at edi. Va ana shu bid'atni Hazrati Umar ni'mal bid'atu hadihi dedilar. Ni'ma kalimasi bu na qadar go'zal ma'nosini ifoda qiladi. Bid'atni go'zali bor ekanmi? Bor. Demak, bid'atni hasana deyotgan paytimizda bizni ustimizdan kulayotganligini tasavvur qilayotgan odamlar bir ma'noda Hazrati Umar radhiyallohu anhuning ustidan kulayaptilar. Endi yana so'z o'yini. Fir'avn sehrgarlarining qo'lidagi tayoqlarini ilonga aylantirgan hunarini ko'rsatayotganlar bor. Nima deyishyapti? Bid'at muomalatda bo'lmaydi, bid'at bu dinda, diyonatda, ibodatda bo'ladi deyishyapti.
muomalotni ibodat emas deb tushungan odamlarni gapi bu. Bu bir. Ikkinchidan, ibodatlarda bid'at bo'lishligining harom ekanligida ittifoq bor. Lekin ibodatlarga olib boradigan vasilalar bid'at bo'lsa-da, o'sha ibodatlarning hukmini oladi. Nima vojib bilan ado bo'lsa, o'sha ado bo'lishga olib boradigan vasilalar ham vojib bo'ladi. Misol uchun, sahobai kiromlardan biror shaxs nahv fanini, sarf fanini, mantiq fanini o'qiganligini dalilini keltiringlar bizga. Nahv sarf muomalat bobiga kirmaydi. Nahv fani, sarf fanlari muomalat bobiga kirmaydi. Agar uni niyatni xolis qilib, Qur'on o'rganaman, hadislarni ma'nosini o'rganaman desa, vojib amalga eltuvchi vasila sifatida u fan ham vojib bo'ladi. Qani buni muomalat degani? Nahv bid'at amal hisoblanadi. Vojibga eltiyotganligi uchun Izziddin ibn Abdussalomning ta'rifiga ko'ra nahv fanini o'rganishlik vojib bo'ladi. Qur'onni o'rganaman deganga, hadisni o'rganaman deganga. Sarfni o'rganishlik vojib bo'ladi. O'zi vojib emas, bid'at amal. Qani bu yerda muomalat? Sehrgarlik qilmanglar. Sizlarning sehrlaringizning qarshisida bizni qo'limizda Musoning hassasi bor. Tashaganimizda ajdaho bo'lib yutadi sizlarning sehrlaringizni. Ey xavorij tushunchasidagi ummatning ichidagi viruslar. Va ummat bundan ogoh bo'lish kerak. Bular butun boshli ummatni ixtilofga solishlik uchungina harakat qilib yurgan odamlar. Bir paytlar IShIDni, jangarilarni, qotillarni tarafini olib birodarimiz degan bu safsatovozlar bugun tavba qilmasdan sekin orqaga chekinib olib, endi biroz mavzu eskirganligi uchun hech kimning esida qolmadi deb, endi butun boshli ummatga yana IShIDkallasi bilan, IShIDfikri bilan ummatning bid'ati hasanasini ustiga hujum qilishyapti. Tosh otishyapti. Ha, bid'ati hasanalar bor. Biz bid'ati hasana bor degan tushunchani to'qib chiqarganimiz yo'q. Hazrati Umardan olyapmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Imom Muslim rivoyat qilgan "Man sanna sunnatan hasanatan" kalimasidan olyapmiz. E'tirozingiz bormi? Bo'lishi mumkin. Lekin qabul qilishga ham hech narsasiz to'smaydi. Ba'zi ulamolar sunnat hasanani, sunnat sayyani ta'rifi aynan Rasulullohda sodir bo'lgan sunnat bo'lish kerak deydi. Tortishuvli masala, bu mavzuga kirmaganligimiz sababi biz ularga e'tiroz bildirmaymiz. Ular ham bizga e'tiroz bildirmasliklari uchun biz o'zimizning dalilimizni keltiramiz. Bugungi ummatning holi nima? Bugun ummat o'zining payg'ambarini taniy olyaptimi? Bugun ummat sirat darslarini uyushtirib, odamlarni to'plab, jamoat bo'lib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridan gaplasha olyaptimi? Bunga imkoniyat qila olyaptimi? Xalqlar do'stligi saroyida bitta artist kirib olib 5000 ta odamga bilet sotyapti. Ashula eshitgani boryapti odamlar, lekin siratu nabaviyni eshitgani qayoqqa boryapti odamlar? Yo'q-ku. Ummatning peshvolari, ulamolari ana shu Mavlid Nabiy sababi bilan, bahonasi bilan, vositasi, vasilasi bilan siratni o'rgatish, salovatlarni o'qish, Qur'on tilovatlari, hadisi shariflarni, shamoil Muhammadiyani o'rganish o'sha sunnat qilingan, ya'ni odat qilingan hasana bid'atlar doirasiga kiradi deyapti. Xo'sh, nima e'tirozingiz bor? Menga emas, Ibn Hajarga nima e'tirozingiz bor? Izziddin ibn Abdussalomga nima e'tirozingiz bor? Qo'lingizda umuman ijtihod asbobi bo'lmasdan turib, ilm doirasi bo'lmasdan turib, ulamolarni hammasini bir qopga tiqib, o'zingiz bir tarafda turib, ummatga qarshi ixtilofni, ig'voni tarqatayotganlar, biroz hayoliroq bo'ling. Biroz Allohdan qo'rqing. Bu ummatning taqdiri bilan o'ynashmang.
bu ümmetinin yaşlarını, fikrini bulgamayın. Hujjatul İslam, Abu Hamid al-Ghazali rahimahullah İhya Ulumuddin'de aytadılar ki, "Leysa kullu ma abda'a manhiyan anhu." Her bir yangi tokulgan bid'at hammasidan qaytarilmagan. "Balil manhiyu anhu bid'atun tudadu sunnata thabitatan." Sabit sünnetke karşı çıkadigan bid'atlar, sabit sünnetni o'rniga o'tirib olib turib uni man qiladigan bid'atlargina manhiydir, ya'ni man qilingandir. Agar shar'iy istilohda, shariatda joriy bo'lgan odatlarni yo'qotmasdan ularga sabab bo'ladigan bid'atlar bo'lsa, ular hasana bid'at hisoblanadi. Agar buni Fatimiylar davrida joriy bo'lgan, kim uni qilsa Fatimiylarga, Shi'alarga ergashadi degan da'voni qilayotganlar bo'lsa, avvalgi suhbatda aytdik, Islom ummatining bu qadar yorqin yulduzlari o'sha Fatimiylardan keyin ham buni ma'qul qilib ahli sunna aqidasida, tushunchasida o'tqazsak bo'laveradi degan gapni gapirishmasdi. Sizdan bizdan oldinroq buni man qilib aytib qo'ygan bo'lishardi. Undoq emas. Abu Nuaym Hilya degan kitobda, Imom Bayhaqiy Manaqibu Shafi'iyda, Imom Shafi'i radhiyallohu anhu ning o'zlaridan rivoyat keltirganlar. Imom Shafi'iydan rivoyat keltirganlar. Qayoqdagi qalang'i qasang'ilarni Imom Shafi'iyga tenglashtira olmaysiz. Bugungi qalang'i qasang'ilarni Shoshiyga o'xshagan, musannifga o'xshagan qalang'i qasang'ilar Imom Shafi'iyning tupurgan tupugiga arzimaydi. İmam Şafii nima deyaptilar? Hiliyada, Manaqibi Şafii'da İmam Bayhaqiylar rivoyat qilib keltiryaptilar. U kishi aytayaptilarki, "Al-muhdathatu min al-umuri darbani. Ahaduhuma ma ahdatha mimma yuhalifu kitaban wa sunnatan aw atharan aw ijma'an, fa hadhihi bid'atu ad-dalalati. Wa ath-thani ma ahdatha min al-khayri la khilafa fihi li wahidin min hadha." فهذه محدثه غير مذمومه امام شافعيning nas matnlari bu imom shofiyining matnlari bid'ati mazmuma bo'lmagan hasana bid'at bor deyatgan odamni ustidan kulayotganlar bir ma'noda imom shofiyidan ham ustidan kulishyapti ekan aytayaptilarki har bir yangi paydo bo'lgan narsa bu aytayaptilarki yangi paydo bo'lgan narsalar ikki tur bo'ladi. Birinchisi Qur'oni Karimga, Sunnati Nabaviyga, asarga, asar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam davrlarida yashalgan sahobalardan, va undan keyingi ijmoga, tobi'iy, tabi' tobi'iylardan 3 ta asr, tillo asrdan biror manbaga xilof bo'lsa, bu zalolat bid'ati hisoblanadi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kullu muhdathatin bid'a ve kullu bid'atin dalalah degen hadislerdeki zalolat kitobga qarshi chiqqan bo'lish kerak, oyatga qarshi chiqqan bo'lish kerak. Sunnatga qarshi chiqqan bo'lish kerak, nabaviy sunnatga muxolif bo'lish kerak. Muxolifi ma'nosini bilamiz, yana bir tazkiya markazlashtirish uchun aytib ketay, muxolif Qur'on sunnatdagi bor matnni o'rniga o'zini qo'yishlik. Yo bu bo'lmaydi, mana buni qo'yishimiz kerak desa muxolif bo'ladi. Qur'on sunnatdagi ma'noni quvvatlasa muxolif bo'lmaydi u. Imom Shofiy unga muxolif bo'lsa zalol bid'ati zalola bo'ladi deyaptilar. Ikkinchi tur, bid'atning ikkinchi turi bir yaxshilik paydo qilingan-u yuqoridagi sanalgan 4 ta manbaga xilof mas'ul, ularni o'rniga tushmaydi. Bu mazmun bo'lmagan bid'atdir. Mazmun bo'lmagan degani hasan bid'at degani. Maqtalgan Mahmuda bid'at degani.
Demek oxirgi iqtibos keltirib qo'yay. İmam Hafiz Şafiilerinin meşhur allamalardan İbn Hacer el-Asqalani, bu Fethül Bari'nin müellifi, Buhari'nin şarhlarından. Bu zat aytadılar ki, Fethül Bari'nin özü de, kullu ve kullu ma lem yekun fi zamanihi sallallahu aleyhi ve sellem yüsemme bid'aten, lakin minha ma yekunu hasenen ve minha ma yekunu bi khilafi zalike. İbn Hacer Asqalani aytibdilar ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanlarda bulmagan her qanday narsaga bid'at deb nomlanadi. Bid'at deyiladi. Lekin o'sha bid'atlarning ichida hasani bor, go'zal chiroyligi bor va o'sha bid'atlarning ichida go'zal hasanga ziddi bor, xilofi bor deyaptilar. Demak, bid'ati hasana ekanmi deb hasananing ustidan kulayotganlar bir ma'noda Ibn Hajar Asqaloniyning ham ustidan kulayotgan ekanlar. Ko'rqoroni ergashib o'sha musannifga o'xshagan, shoshiyga o'xshagan ilm ko'chasining hidini ham hidamasdan kimdandir ko'chirib olib o'zini shaxsiy tushunchasiga musulmonlarni ergashtirib, musulmonlarning taqdiri bilan o'ynashayotgan bu Havariş tushunchadagi odamlarga bilmay ergashayotganlar ko'zingizni oching. Bid'at tushunchasining hasanasi bor. Agar u bid'at islomdagi matnlarga, Qur'onga, hadisga, asar, ya'ni ijmoga, Madina ahlining o'sha paytdagi 3 asrdagi ishlariga xilof bo'lmasa, hasana bid'at bo'ladi. O'sha ishlariga, o'sha matnlarga quvvatlovchi bo'lsa, ba'zan vojib bo'ladi. Bugun madrasalar qurilgan, madrasada o'qishlik savobmi, savobmasmi sizlarga savol. Bid'atni muomalat bobi alohida, ibodat bobi alohida deb sehrgarlik qilayotgan qo'shtirno ichidagi akalarimizga savol. Madrasaga ilm o'qigani borsa savob bo'ladimi, yo'qmi? Agar savob bo'lmaydi desanglar, nima uchun? Dalilini keltiringlar. Nima uchun Qur'on ilmlari o'qigani bütün ümmetinin zimmesindeki vacibatlarını, farz-ı kifayelerini zimmesine alıyorken cemaat, madrasa talibleri, talebeleri, savab olmasa yeryüzünde kimge savab var? Kaysa amelge savab var? Bunda diyalmıyorsunuz, madrasada okusa savab boladı. Ümmetinin içi de en kahramanlar bugün madrasalarda talebe bulup, talibe bulup okşu yaptı. Ha, madrasa kurup talebe buluşluk bid'at emedi o. Peygamber aleyhissalatu vesselam davrlarda alohida madrasalar kurulmagan. Ha, kıyasdan olamiz. Rasulullohning halqalari bor edi. Ha, xo'p, o'sha kıyasdan olyapsizmi? Sizni kıyas rukuningizga tushyaptimi? Ha, tushyapti. Biz ham mavlidi shariflarni o'zimiz aynan shu kıyasga tushirib beramiz. Nabi sallallohu alayhi va sallam tug'ilgan kunlari to'g'risidagi ehtimomga ilk avval insoniyat tarixida o'zlari e'tibor qaratganlar. Bismillah. Dushanba, payshanba roza tutardilar. Muslim rivoyatida odamlar so'rashgan. Shunda dushanba kuni tug'ildim, dushanba kuni payg'ambar bo'lib keldim deganlar. Roza tutishlik ibodat va tug'ilgan kunlariga ishora qilyaptilar. E'tibor qaratyaptilar odamlarni. Nishonlanglar, bayram qilinglar demayaptilar, to'ppa to'g'ri, lekin o'sha kunga ishora qilyaptilar. Shundan olsak bo'ladimi tug'ilgan kunlariga e'tibor qaratishligimizni? Abu Dovudda yana bir hadis bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va alihi va sallam Madinai Munawvaraga kelgan paytlarida Yahudiylar Ashura kunida roza tutardilar. Ulardan chaqirib so'radilar. Bu kun nima qanaqa kun? Nimaga bunaqa roza tutyapsizlar? Ular aytdiki, Yawmun najjallohu Musa va qavmahu min Fir'aun. Fir'aunning zulmidan Musa va uning qavmiga najot bergan kun. O'sha kunning ne'mati uchun biz roza tutamiz deydi. Nabiy alayhi salom nima dedilar?
Musoga sizlardan ko'ra biz yaqinroqmiz, haqliroqmiz dedilar va o'zlari tutdilar ro'zani, sahobalarni tutishga buyurdilar. Bundan nima kelib chiqadi? Bir ne'matning shukronasi uchun o'sha kunga ehtimom qaratishlik qiyosan joiz bo'lib chiqadi. Ne'mat shukri. Islom ummatiga berilgan ne'matlarning ichida eng kattasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning dunyoga kelishlari. Islom ummatining boshiga kelgan eng katta musibat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning dunyodan o'tishlari. Shu joyda yana bitta haligi sehrgarlarning sehrini ishlatishyapti. Yo'q, bu yoqda eshitayapmiz-da shu shoshiyga o'xshagan, poshiyga o'xshagan odamlar. Toshiylar, ya'ni kallasi tosh qotganlar. Bular nima deyapti? Payg'ambar alayhi salatu vasallamning tug'ilganlari to'g'risida ixtilof bor, vafotlari to'g'risi aniq, 12-chi Robiul avvalda vafot topganlar. Sizlar vafot topgan kunlarini nishonlayapsizlar. Go'yoki uni u zotni vafotlaridan xursand bo'lyapsizlar deyapti. Bundan nima kelib chiqadi? Lavozimul qaul laysa bilazim kelib chiqadi. Uni sizlar aytyapsizlar bo'lib chiqadi. Bir latoif qo'ygan edim. O'rni kelgan bo'lsa bir aytib ketay. Stalinning oldidan Jukov chiqibdi-da, narga xonadan chiqib ketayotganda ay yaramas kalamush mo'ylov deb chiqib ketibdi. Naryoqda Beriya qarab turgan ekan. G'izzillab Stalinning oldiga kirib, "O'rtoq Stalin, hozir Jukov sizni kalamush mo'ylov deb chiqib ketdi" debdi. "Ya, shunaqa dedim, chaqiringlarchi, Jukovni olib kelishdi." Stalin Jukovga qarab, "O'rtoq Jukov, siz hozir meni xonamdan chiqqandan keyin haq yaramas kalamush mo'ylov dedingizmi?" debdi. Desa, "Xuddi shunday dedim, o'rtoq Stalin." "Siz kalamush mo'ylov deganda kimni nazarda tutdingiz?" desa, "Albatta Gitlerni" debdi. Shunda Stalin Beriyaga qarab, "Sen yaramas kalamush mo'ylov deganda kimni nazarda tutyapsan san?" debdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning 12-chi Robiul avval oyida vafot topganlarini nishonlayapsizlar, demak, deyatganlar, sizlar bu gapni gapiryapsizlar. La yunsabu ila sakitinil qaul. Doim bu qoidani aytaman, bu qoida shar'iy qoidalardan. Asar salaflardan. Sufyon Savriydan adashmasam bu asar. O'zingiz nisbat bergan qavulga o'zingiz javobgarsiz. Mening gapimdan yoki kimningdir gapidan kelib chiqqan ma'noni siz to'qib olgan bo'lsangiz, unga u gapirgan odam javobgar emas. Demak, xulosa qilamiz. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning tug'ilgan oylarida aynan bir kunni mo'ljallamasdan mutlaq nishonlash, salovatlar aytish, taomlar tarqatish, ko'pchilikni yig'ib, Qur'on tilovatlari, ilmiy suhbatlar qilish qanday amal desa, bid'at amal deymiz. Bid'at mazmumami, zalolat bid'atimi desa, yo'q deymiz. Agar o'sha yig'inlarda shariatga xilof ish bo'lmasa, harom qilingan ishlar amalga oshirilmasa, shariat man qilgan ishlarga yo'l qo'yilmasa, u joyda salovatlar aytish, dars, sirat, shamoil o'qish, o'rganishlar, Qur'on tilovatlari bular bid'at hasanaga sabab bo'ladi. Ya'ni vojibga eltish yoki savob ishga eltuvchi vasilalar hisoblanadi. Xuddi nahvni o'qishlik Qur'onga eltganni singari Nabiy alayhi salatu vasallamning siyratlarini o'rganishga vasila hisoblanadi bu. Hech kim buni sunnat demaydi. Lekin sunnatda bor ma'nolarni o'rniga qo'yadigan ish emas bu. Hatto ba'zi ulamolar aytgan, ba'zi ulamolar botil bayramlar ko'payib ketganligi sababli musulmon ummati boshqa millatning bayramlarini boshiga ko'tarib turgan davrlarda Mavlid bayramlarini davlat miqyosida nishonlash vojibga aylanadi deyishgan. Chunki boshqa botil tushunchalarini o'rniga islomning tushunchalarini kiritish uchun
deyişken. Demek mavzunu çözgüm yok. Şomga ham yaqinlashib qoldik. Qancha bo'ldi suhbatimiz dedi. Xo'p. Muboh bid'atlardan juma namozidagi xutbada o'zining davridagi sultonlarning nomini qo'shish. Ba'zilar makruh bid'at deyishgan, lekin Hazrati Umar, Hazrati Usman, Hazrati Abu Bakr, Hazrati Ali radhiyallohu anhum ajma'inlarni nomini qo'shish bid'at amallaridan. Xutbada qo'shiladi. Bid'at amallaridan shariat tarixida bunga barcha ahli sunna ulamolari amal qilib kelgan. Nima uchun qo'shishgan buni? Botil aqidalariga qarshi islom ahli sunna va jamoaning aqidasini sobit qilishlik uchun qo'shishgan. Ko'p ma'nolari bor, bittasi shu. Abu Bakr va Umar va Usman va Ali xayri sidqi val vafa. Vafo va sidqning eng afzal zotlari bo'lgan Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali deb xutbaga qo'shishgan. Juma xutbasiga. Payg'ambar alayhissalotu vasallam qo'shganmidilar shu ishni? Sahobalar qo'shganmidi shu ishni? Yo'q. Shuning uchun bu bid'ati manduba, bid'ati hasanalardan deb hisoblanadi. Qur'oni Karimni raqamlash bid'ati hasanalardan. Qur'oni Karimni mushaf holatida qilish, 30 juzga bo'lish, poralar qilib taqsimlash, Qur'oni Karimni zer zabarlarini, harakatlarini, iroblarini qo'yish bid'at bular hammasi. Bu bid'atlar islom ummati qabul qilgan bid'atlar. Mavlidun nabiyni marosim qilib o'tkazish butun davlat miqyosida. O'sha Fotimiylardan keyin Abbosiylar, Ayyubiylar, Mamlukiylar, Usmoniylar davrlarida juda katta harakatlar bilan davlat miqyosida o'tkazilgan. Bid'atmi? Bid'at, lekin shar'iy istilohlarni, shar'iy ibodatlarni o'rniga olib kelingan bid'at emas bu. Bid'ati hasana deyilgan. O'sha zaloli, zalolat narsalardan xoli holda amalga oshirilgan mavlid shariflar ham bid'at hisoblangan, lekin hasana bid'atlardan deyilgan. Shu joyda insof tariqasida al-insof minal avsof degan qoida bor. Insof qilishimiz kerak. Bid'atni taqsimlamaymiz. Bid'atmi? Hammasi zalolat, ibodatga tegishli har bir bid'at zalolat degan gapni gapirgan ulamolar ham bor. Avvalam aytdik, Imom Shotibiyga o'xshagan, Ibn Qayyim Jauziyning ustozi Ibn Taymiyya rahimahumallohlarga o'xshagan zotlar aytishgan. Lekin Ibn Taymiyya rahimahulloh o'zlari bu salaf davrida bo'lmagan amal bid'at zalolat bo'ladi desalar-da, Mavlid marosimlarini jamiyatga manfaatini ko'rib, Iqtido Sirotul Mustaqim nomli kitoblarida bu marosimlar bid'at bo'lsa-da, unda Nabiy alayhi salotu vasallamning hurmatlari yuqori ko'tarinki ruhda hurmat e'tibori nazarda tutilganligi uchun bu amalni qilganlar ajrlanadi degan. Ibn Taymiyya ham shunday degan. Ey musannif, ey shoshiy, aqidalaringizni to'g'rilanglar, sizlarning buzuq aqidanglar ummatning ichida kerak emas. O'zingizlar amal qilmasanglar, o'zingizlarning qopchanglarda tiqilib yashayveringlar. Lekin islom ummatining nomidan odamlarning boshini aylantirmanglar. Sizlarning atrofinglarda sizlarga ergashib yurgan alamzadalarga ham agar jaholat bilan ergashib yurgan bo'lsa gapimiz yo'q. Insof doirasida bilmasdan ergashayotgan bo'lsa ularga ham gapimiz shu. Din shariat ulardan ko'ra ustun zotlarga ergashlik bilan g'olib. Men sanab o'tgan ulamolarning gaplari bu bunga o'xshagan odamlarning milliontasidan ustun turadi. Shuning uchun insof bo'lish kerak.
şer'iy nuqtai nazardan to'g'ri ma'noda shariatga yondashishimiz kerak. Mavzuga aloqador savollarimiz bo'lsa, soat nechi bo'ldi o'zi? 20 minutcha bor ekan vaqtimiz. Demak, bid'atlarni taqsimini ko'rdik. Har bir bid'at harom bid'at hisoblanmas ekan, hasana bid'atlar ham bor ekan. Umumiy xulosada shu. Shar'iy matnlarning o'rniga muxolif bo'lgan yangiliklar kelsa, u bid'at bo'ladi. Masalan deylik, 2 rakatlik bomdod namozini men 4 rakat o'qiyman. Nima qildi? Yaxshi kun namoz o'qiyman desa, u bid'at harom bid'at. Nimaga? Shariatda kelgan 2 rakatlik bomdod namoziga muxolif kelyapti. Yangi narsa qo'shmoqchi u. Lekin men aytsamki, qo'limda shunaqa imkoniyat bo'lsa-ki, kimda kim bomdod namoziga kelsa, har bitta bolaga bittadan velosiped beraman desam, amalim bid'at meni. Lekin shariatning matniga muxolif emas bu bid'at. Shariatda bor bo'lgan, islom nuqtai nazaridan aniq nas bo'lgan narsaga targ'ib uchun qilyapman bu ishni. Bid'atmi bid'at? Payg'ambar alayhissalom kimga aytganlar bomdodga kelsang senga velosiped beraman deb? Yoki pul beraman deb kimga aytganlar? Aytmaganlar. Men aytsam hozir shu bid'at bo'ladi. Lekin qanaqa bid'at? Hasana bid'atlardan bo'ladi. Nima uchun? Shariatning bor ibodatiga targ'ib ma'nosiga qo'llayapman. Mavlidda shu bundan boshqani mavlid nima qaysi ibodatni o'rniga qilinyapti? Bu matnlarni chalkashtirib, odamlarning fikrini chalg'itishyapti odamlar. Imom Navaviy Muslimning sahihini shorihlaridan, Shofiylardan Abu Shomani shogirdi Imom Navaviy rahimahulloh aytadilarki, namozdan keyin jamoa bo'lib to'planib olib salomlashishlik bid'at amal deydilar. Bid'at amal. Lekin bu salomlashishlik shar'iy nuqtai nazardan bor bo'lganligi uchun mustahab bid'atlardan deganlar. Imom Navaviyning sharhini o'qing. Shofiylarning yuksak allomalaridan, muhaddis shorihlaridan. Namozdan keyin salomlashishlik, qo'l berib salomlashishlik bid'at amal deyaptilar. Lekin salomlashishlik, qo'l berib salomlashishlik sunnatda bor bo'lganligi uchun u boshqa qandaydir amalning ustiga muxolif bo'lib kelmaganligi uchun hasana bid'atlardan deganlar. Shuncha ilm, shuncha matn, shuncha dalolat bo'lib turib, qayoqdagi betayillarning gapini ko'tarib yurganlarga achinasan kishi. O'sha ko'rinishidan kichik fikrlar, muxolif fikrlarga o'xshab, o'zicha haqni gapirayotgan fikrlarga o'xshaydi. Mana shunaqangi kichik-kichik fikrlardan jamlangan jamoatdan ishit yasashgan, ishit. Ishit butun boshli islom ummatiga xuddi shu fikrlar bilan qarshi chiqib boshlashgan. Oxiri qo'llariga qurol berib, ot bu kofirlarni deb musulmonlarni ottirishdi ishitga. Shuning uchun oldindan ogohlantirib, buni ulamolarimiz bu mavzularda tashvish qilishdi. Shuning uchun ham ko'rinishdan zohiridan kichikka o'xshaydi, oqibati mana shunaqangi jinoyatlarga olib keladi. Menimcha tushunarli bo'ldi. Umumiy ma'noda aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz shundan iborat. Savol-javoblarimiz ham Telegram kanalimizda ko'payib ketibdi. Unga alohida o'tirarmiz. Bu suhbatni bid'atga tegishli mavzusi bo'lsa, gaplashsak bo'ladi. Savol ham yo'q ekan shekilli. Umumiy ma'noda demak shu, bugungi kunda tarqatilayotgan har xil gaplarni, bid'atni puflab, muflaganing bilan bir narsa bo'lmaydi deb musannifga o'xshagan behayo odamlarning gaplarini tuzog'iga tushib qolmang. Noto'g'ri gaplar, shar'iy asosi yo'q gaplar,
biroz shar'iy asosi bo'lsa-da, u shar'iy asosi dinni shar'iy asosi bor jihatiga muxoliflikka yaramaydi. Men ulamolarni sanab chiqdim. Azizuddin ibn Abdussalom, ibn Hajar Asqaloniy, sal yuqoriroq borsak Imom Shofiyiy, sal yuqoriroq chiqsak Hazrati Umar radhiyallohu anhu, undan ham yuqori payg'ambar alayhi salatu va salomning gaplariga qarasak, Muslimning rivoyatida man sanna sunnatan hasanatan kalimalari turibdi. Bu gaplarni ustini chizib tashab, bu shoshiga o'xshagan sharlatanlarga ergashlikka hech ehtiyoj yo'q. Chunki bu matnlar bizni din madrasamiz kulliyotimizda turibdi. Alloh subhanahu va taolo bu aytgan mavzularimizda manfaatni o'zi barchamizga ziyoda qilsin. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni bu ummatga ne'mat o'laroq kelganlarini muborak qilsin. Shu kunlar Mavludi Sharif, Mavlid Nabaviyni marosimi sifatida butun yer yuzida ulamolar musulmon ummati qandil o'tkazishyapti. Qandil shu bayram ma'nosi. O'tkazilyapti. Yana bayramga ham bitta xulosa aytib ketay. Shariatda mavjud bo'lgan bayramlar bor. Shar'iy nuqtai nazardan bayram qilsa ajr bo'ladi degan bayramlar bor. Masalan, la ilaha illalloh kalimasini bayrami har kuni, har kuni musulmon ekanligimizga xursand bo'lishimiz kerak. Bu ne'mat bu. 5 vaqt namozimizni bayrami bor, juma kunida nishonlaymiz buni. Zakot 1 yilda 1 marta vojib bo'ladi. Boylar kambag'allarga beradi, o'sha kuni bayram bo'ladi. Kambag'allarning bayrami, boylarning bayrami bo'ladi. Ramazon ro'zasi tugagandan keyin Aidi Fitr bayrami bo'ladi. Ramazonning bayrami bu. 3-chi rukunni bayrami. 4-chi rukunni. 5-chisi Haj ibodati bor. Haj ibodatini Arafadan keyingi bayrami qurbonlik bayrami hisoblanadi. Butun ummat bayram qiladi buni. Mana bu bayramlarimiz ajr, umid, savob umid qilinadigan bayramlar. Lekin boshqa bayramlar ne'matning shukri sifatida qabul qilinsa, aqidaga zid bo'lmasa, ular urfiy ma'noda, odatiy ma'noda xursandlikni izhor qilish ma'nosida bayram sifatida bayram deb e'tirof qilinaveradi. Biz nabaviy mavlidni bayram desak, aqidada ayit qurbonni o'rniga qilingan bayram demayapmiz. Ramazonni bayramini o'rniga qilamiz, jumani o'rniga shu ayit shuni qovalaylik demayapmiz biz. Ushnaqa desa bid'ati zalolat bo'ladi. Biz unaqa demayapmiz. Hech kim bunday demaydi. Bunday degan odam xato qiladi. Bu bayram urfiy ma'noda, odatiy ma'noda ne'matning shukri ma'nosidagi bayramlardan. Buni sababidan islom ummatiga sirat, shamoil, salovatlar yana qaytadan yodiga solinadi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga bu bayramlarimizni o'zi muborak qilsin. Izhori ne'mat uchun, shukri ne'mat uchun bo'ladigan xursandchiliklarimizni Alloh taolo o'zi ziyoda qilsin. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga ergashib, u zotning shamoillaridan xulqlanib, dunyoda u zotning manhajlarida bardavom bo'lib, oxiratda u zoti sharafning bayroqlari ostida bosh ko'tarishimizni va jannatda u zotning halqalarida qo'shnilari bo'lib jannatga kirishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Parvardigor jalla va aloq qalblarimizdagi ezgu niyatlarimizni, shar'iy ezgu niyatlarimizni amalga oshirishda o'zi madadkor bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va astagfiruk va atubu ilayk. Alhamdulillahi robbil alamin.